Talashini bitta gulga. Bu masjiddagi Xudoning mo'jizasi, polni mana ochilish marosimi bo'lyapti gulding. Namosham gul Namosham gulni ochilishi mana. Marosimi, ha. Ana ochilyapti mana, shu qishloqdoshlarga tashlab qo'yasizlar. Eng zo'r masjidda eng zo'r trenddagi gul bu. Mana qara, ochilishi. Ha, qaranglar. Hozir qarab turinglar, mana trendda mana shu tashlab yuboramiz. Hozir ozon aytadi, ozon aytgandan keyin ana hozir ko'rasizlar, ana ochiladi hozir mana. Ozon eshityapti bu gul. Qaranglar. Ana, ana ozonni eshitdimi? Ana endi qaranglar. Qaranglar. Ha, uni tashlab qo'yasiz, mana qarang. Endi shunaqang ana ana Xudoning karomatini qarang. Mana quloqchasini yozdi. Ana ozonni eshitayotgan bu gulni qarang. Bu Xudoning ishini qarang buning. Kim uyg'onyapti senlar? Gul uyg'onyapti. Seni uyg'onmayapsan. Qishloqdoshlarga chaparashli gruppasiga tashlab qo'yasiz. Rahmat, mana hozir ertaga kelasizlar, yana shomda gul ochilishini yana ko'rsatamiz sizlarga. Bu narsaga Muborak bo'lsin. Va